Bitta videoda to'rt xil ozish yo'lini o'rgataman. Hech bo'lmaganda bittasini qilsangiz, ozmasdan qolmaysiz. Birinchisi kivi va ismaloq aralashmasi. Xohlasangiz, bu mahsulotni ratsioningizga ko'proq kiritishingiz yoki detoks holatda tayyorlab ichishingiz ichak faoliyatini zo'r qiladi. Toza ichak tezroq ozish degani. Ikkinchisi bodring va imbir. Ushbu ikkita mahsulotni birlashtirib, detoks holatda ichsangiz, tanadan ortiqcha suyuqliklar chiqib ketadi va bizni vaznimizdan kamayishni boshlaydi. Uchinchisi kefir va kurkuma aralashmasi. Uxlashdan oldin bir stakan kefirga bir osh qoshiq kurkuma aralashtirib uxlasangiz, yog'laringiz uxlaganingizda ham eriydi. To'rtinchi, oxirgi aralashmamiz banan va chiya. Ikkita mahsulotni yogurt yokida smetana qatiqqa aralashtirib yesangiz, sochlaringiz dieta paytida to'kilishni oldini olasiz va sog'lom sochlarga ega bo'lasiz. Bu retseptlar sizga foydali bo'ladi. Saqlab qo'yishni va shunga o'xshagan foydali videolar ko'proq insonga yetib borib, barcha chiroyli ozishni xohlasangiz, videoga layk bosishni unutmang.